Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Farg'onada bir erkak va uning ikki farzandi is gazidan zaharlanib vafot etdi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinov ma'lum qildi. Bildirilishicha, hodisa kecha kuni 1 mart kuni Farg'ona viloyati Bishkek tumani Obodon ko'chasidagi xonadonlarning birida sodir bo'lgan. Mazkur uyda yashovchi 1973 yilda tug'ilgan erkak va uning 2 nafar farzandi, o'g'il va qiz is gazidan zaharlanib vafot etgan. Ma'lum qilinishicha, qiz 2012 yilda, o'g'il esa 2013 yilda tug'ilgan. Fojiaga marhumlar istiqomat qilgan xonadonda nostandart qo'lbola isitish pechidan foydalanilgani sabab bo'lgan, deb aytishmoqda. AQShda 17 ming nafar o'zbekistonlik boshpana kutmoqda. 2023 yil davomida Markaziy Osiyo davlatlaridan 50 mingdan ortiq fuqarolar AQSh chegarasini noqonuniy kesib o'tgan. Ulardan eng katta ulush O'zbekistonga to'g'ri kelmoqda. Xususan Turkmanistondan 2 ming nafar, Qirg'izistondan 7 ming nafar, Tojikistondan 3 ming nafar, Qozog'istondan 2700 nafar, O'zbekistondan esa 17 ming nafar fuqaro AQShning boshpana berish bo'yicha sud jarayonini kutmoqda. Senator Steve Deynisga ko'ra, noqonuniy muhojirlar AQShda sodir bo'ladigan terror xuruji uchun uxlab yotgan hujayralarning bir qismi bo'lishi mumkin dedi. AQSh bojxona chegara himoyasi oktyabrdan buyon San Diego orqali AQShga 2500dan ortiq o'zbekistonlik noqonuniy kirganini ma'lum qildi. Ular qo'lga olingandan so'ng qo'shimcha federal tekshiruvdan o'tishi kutilmoqda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizni kuzatib boring. Siz bilan Abduhalim Buro bo'ldim.